O'zbekiston terma jamoasiga Cannavaro trener bo'libdi, eshitgan bo'lsanglar. Meni ham pasportimda o'zbek deb yozilgan. Shuning uchun o'zbek bo'lganim uchun haqqim bor O'zbekiston terma jamoasi haqida fikr bildirishga. Bangladesh bo'lganda bildirmay qolardim. Kapadze qolsa yaxshi emasmidi deb o'ylayapman. Baribir biz ham bog'lardan bir haligi medallar shodosini kutmayotgandik o'zi. Lekin baribir Kapadze har holda 2 marta bizni tarixga o'zining ismini yozdirgan trenerda, 2 xil anaqada. Keyin haligi bitta trenerlar apendis olib oldim deb ketaverganda qolgan trener edi. Hozir mana bugun endi Cannavaro kelyapti. To'g'risi trener bo'lgandan beri bir sanach cho'p ham yutmabdi-da Cannavaro. Bunday qarasak. U aldab olib kelib zashtaga qo'yib o'ynatamiz deyapsizlarmi? Unisini men anglay olmayapman ujicha, lekin haligi Jahon chempionatida murabbiylarning listida Temur Kapadze ismi ham zikr qilinishi kerak degan fikrga kelyapman-da men. Baribir harakat qilganda